bitta. Narxi nech pul narx? Narxi aka 6.5. 6.5 ming yana tushib berasan telefon. Moskva shahrida yashovchi hamyurtlarimiz uchun Omad kompaniyasining xizmatlarini taklif etamiz. Ushbu kompaniya xizmatlari orqali siz 100% bazadan chiqadigan registratsiya qilishingiz hamda registratsiyangizni prodlen qilish imkoniyatiga egasiz. Qozog'istonga kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz ham ushbu kompaniyaning komfort avtomobillaridan foydalanish imkoniyatiga egasiz. Hoziroq Omad kompaniyasiga qo'ng'iroq qiling. Endi esa sizlarga foydali bo'lgan videoroligimizni boshlaymiz. Xo'p, Cobalt so'raganlar uchun mana bu GVC rangda Cobalt avtomobili. 2013-yil metan gazlarda bu 2-chi pozitsiyami yo 1-chi pozitsiya ekan bu. Buni ABS tormozlari ko'rinmayapti. Xo'p, mana bu oldi ko'rinishi 1 yevro pozitsiyami? Qani? Ichki qismida mana ruchkalari простой, 1 yevro pozitsiyada bu. Xo'p, magnitofon qismlari yurgani qancha ekan buni? Kraska joylari bormi aka? Bitta orqa kirlovi. Orqa kirlovi mana bu tomonda. Boshqa detallar yo'q, ha? Tushunarli aka. Salon ko'rinishlari pastki qismi linoleum qilingan. Chuqurlari radno o'ziniki turibdi. Sizning. Mana bu joyida kraskasi bor ekan. Xo'p, mana bu orqa qismini hozir ochib qaraymiz. Qani, mana bu metan turibdi, 90 talik. Mana pastki qismi mana. Metan balonlar yangi daji qo'yilmagan, xolos. Yaxshi sastanda turgan ekan balonlari. Yangi, 4-5 xonasi. Xo'p, tushunarli. Narxidan gapirsak, to'g'a buni. Buni narxi 8000 deyapmiz, xudo xolosa endi kelishdami? Naqd pulga kelishib berasiz. Ha, naqd pul. Telefon raqamingizni aytaverasiz bitta. 90lik kod bilan 228-36-44. 228-36-44 telefon qilaverasizlar, rahmat. Xo'p, Cobalt so'raganlar uchun Cobalt mana mokri asfalt svet 2000-yil aka bu 14mi? 13mi bu? Ha, 13-yil ipuska. 2000 pozitsiyasi aka buniki. 4mi? Ha, 4-chi pozitsiya avtomat, ABS tormozlari, benzinda yurgan ekan ham o'shin. Akkumulyatorlari, motor qismi ko'rdik. Benzinda qancha yurgan endi bu? Hozir? Bir kurga yaqin. Bir kurga yaqin yurgan, ha? Pitno kraska joylari bormi? Bitta krilosi bilan mana bu eshigiga bor. Mana bu krilo bilan eshikka pitnosi bor, ha? Xo'p, tushunarli. Ichki qismlarini mana chuqur kelgan. Ichki qismlari mana chuqur qilingan. Yaxshi sastand. Endi bu avtomat pozitsiya bo'lgani uchun diskalari mana. Mana tushunarli. Mana orqa qismlari mana. O, mana zapaskalar turibdi hali. Yangidek bo'lib. Bo'ldi mana mashin. Tayyor. Narxidan gapirsangiz endi aka. 8000 deyapmiz. 8000 deyapmiz. 7.5 ga beramiz. 7.5 naqd bo'lsa beraverasiz. Bo'lsa beramiz. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. Deyapmiz, oxiri 7.5 ga beramiz. Bo'ldi, telefon raqamingizni. 8.5 dan 7.5 ming naqd bo'lsa mana beraverishar ekan. Cobalt'ni ana bu ikkita joyiga kraskasi bor. Qolgan joylari radno benzinda bo'lsin. 93lik. 344. 39-33. 39-13. Bo'ldi aka, rahmat. Bo'ldi, tushunarli. 2018-19-yil mana chiqqan mashin. Cobalt so'raganlar uchun yap yangi Cobalt avtomobili. Bu 2-chi pozitsiya manimcha. 2-chi pozitsiya 1.5 ablyon dvigatellik, benzinda yurgan, ABS tormozlari yangi hali turibdi. Yo'q. Bo'ldi, metallik svet. Xo'p, nech pul so'rayapsiz aka bunga? 11200. Balonlari yangi. Mexik qo'yilgan ham manimcha bu. 600 yurgan hali. 600 yurgan. Ishlari radnoy hali mana. Mashinani ko'rsanglar bo'ladi, ichini mana. Yurgani mana. Luks pozitsiya, 2-chi pozitsiya endi yaxshi sastanda hammasi. Hali shu anov ichlari vakumni. Narxi nech pul deyapsiz? 11200 dan kelishib berasizsan, telefon qilishsa. Telefon raqamingizni aytaverasizmi? 93lik. 93lik. 358-50-56. Yangi mashinadan ham qo'ying deb so'rashadi ko'pchilik. Mana bu yangi mashina sizlarga 2018-yil ipuskasi mana. Xo'p aka, hozir Lacetti so'raganlar uchun oppoq rangda Lacetti avtomobili.
2013 yılı püskası avtomat pozisyonu, 1.6 motorda çıkan pozisyonu bu. Hop, taşkı konuşlar. Kaçı yürgen haka probege bunu? 80 bin yürgen. Kraskası var mı? Bagaj şişesi pitnosu var. Bagaj kısmı da pitnosu var. Oldu kısımları bütün hamas tozda. Hop, içki kısımdan karaydıken bulsak. Şimdi bula 2013'ü çıkan avtomat pozisyonu. 5 tane karobkada çıkan idi. Yaxş pozisyonu. Kupçilik aytadı, yaxş pozisyonu da diye. Şimdi bura 6 motor bugün bilen. Bana bu. Çıxol kigizilgen. İçki kısımlar çıxolçalar kigizilgen. Akam o için benzinde yürüptü mü? Benzinde. Gaz koyulmagan o bana. Tozdayken radno içleri. Hopa. Marafet mi geldi? Uzun sasyanesi de tuttu. Hop, narxı neç pul aka bunu? Bunu 9000. 9000? Kilişlerden yana. Kilişemiz. Telefon kılıçsına. Bana bu joyke pitnosu bor dediniz mi? Bana şu çeşit pitnosu bor. Ha, düşünürlü. Böyle telefon rakamı ait orası mı? 95'lik. 95'lik. 500. 500. 13. 13. 39. 39. Telefon kılıçlar. Benim oğul kimge yokkan bosa. Muşunu op kita orasılar. Rahmet. Lasetti söyleyenler için 2013 yıl Lasetti avtomobili. Bir 8 avion düğü yetirlik metan gazlarda. Pozisyonu 2 ya bunu yok mu? Birinci pozisyon. Ha, birinci pozisyon bana tuvanlıkları yok iken. Hangi yürgen bu? Bu 152.000. 152.000 yürgen. Kraskası var mı? Yok. Fitnosu hem yok mu? Radnoy mu ama cöy? Bittik tamam. Mamnaka cöyler var ki klimagen turup da. Klimagen. Şunarlı. Mana bu maşının içki kısmından devam ettirse eğer. Hop, knopka ile ilgili bu birinci pozisyonu buluşurlar. Haması bor, ABS sorumluları buladı bunda. Çıxol ki gizilgen. Magnetofonları uzun iki, radnoy. Mana bu yürgeni. Orka kısımlarını açsak, açık iken ha? Açık iken orkası. Hop. Metanı 100 TL'lik mi hake? 100 TL'lik metan, temir balon turuptu. Paski kısımları mana. Zafaska şunka kılınken ha bana bu yapıştırken ha bana şunka kılınken eken. Dur ortaşa sasyanında DSM buladı. Şimdi narkını açsayız hake bunu. 9.000'de. 9 soru yapsız. Nakt bulge neç bulge biraz hake? 8.5'den 3'e biri uğrağım. 8.5'den kurulur. 8.5'den biraz nakt bul sanasa biri uğrağız. Böyle telefon rakamıza ait uğrağız mı? Aytin. 97'lik. 925. 69-76. 69-76'ya telefon klaslar. Kimge yokkan bu Lasetti. Hop, Lasetti soruyanlar için 2007 yıl Koreyski variant Lasetti avtomobili. Oppoq rangda. Bu 6 avion diye getirdik. Bu ikinci pozisyon mu? Yok, avtomat pozisyonu mu? Birinci pozisyon. Bu metan gazlar koyulgan ekan. Rasxodları qanaqa bunu? Rasxodları. Yaxşı mı? Kam yedi mi yok? Kup yedi mi? Motorlu kan da kasa sende uzun? Dur, satıyamızı yaxşı. Kaçı yürgen indi bu? Uçkürük yürgen. Uçkürük yürgen, uzun iki ya. Kraskası kan haka bunu, literleri. Maşı taraf bugün, eken udar pudar bugün yok. Mamut taraf polnip klingen ha sizi. Udar almışken cöyleri yok mu? Radnoy maması. Bunun çifaz ise, leke bana protivotumanlıkları koyulgen. Zafa bana balonları bana ortaça sasteyenide. İçki kısmıdan Koreyski variant bugün ulan bana bu mekanika pozisyonda çıxol kigizilgen iken bana metafonları metan ne işlerlik durup deyken bunge? Metan kapron kapron balon mu? Almaştırış gereken de ha? Kogan cöylerde karacatlar var mu hake bunda? Yok. Yakışı mı sasayasın? Hadavoyları? Hadavoy, motor, karokka, hamat Metan kapron iken almıştırıp koyasıp da balonunu. Metan kapron ha. Böyle çınarlı. Hay bu ayında olgan oldan bilgisayar yakışı da. Narkı ne iş bu narkı? Narkı 6 yarım. 6 yarım min yana şu biraz ha? Telefon kuruşsa. Telefon rakamı bize ait orası mı? 97'lik. 97'lik. 915. 915. 73-34. 73-34 telefon klaslar. Kimge yokkan bosa. Bunu bu Lasetti avtomobili. Hop, Lasetti avtomobili soruyorlar. Aka yılı neçi bunu? 2013 yıl. Bu 8 avion diye getirdik. Birinci pozisi. Metan gazlarda. Yürgeni kança aka bunu? Uçkuruk. Ha? Uçkuruk. Uçkuruk yürgen. Kraskatı kanaka aka bunu? Krilo kapot. Krilo kapot bana bu bugün ama bu joy.
qilingan, krilo kapot qilingan, ikkita detalli kraskasi bor. Vanlari o'rtacha sastanida. Diskala qo'yilgan, 2-chi, 3-chi pozitsiyaniki 2, 3 bir xil bo'ladi. Ichlari mana o'rtacha sastanida desam bo'ladi mana chuqurlari, ko'zini ichki qismi mana yaxshi sastanida. Aka orqa qismini ochsa bo'ladimi bitta? Yo'q, pul bilan ochiladimi? Xo'p, mana bu orqa ko'rinishi mashinani. Metan baloni. Metan 90 talik, 100 talik balon ekan. Xo'p, mana bu orqa ko'rinishi mana ko'rib turganingizdek. Narxi necha pul so'rayapsiz aka bunga? 7000. 7, kelishib berasizmi? Ha. Telefon raqamingizni aytaverasizmi? 93lik 337 1991 1991 telefon qilishadi sizga. Rahmat aka. Mana Lacetti so'raganlar uchun maxsus Lacetti avtomobili obunachilarimizning o'zidan mana. Mana 1.8 avion dvigatel yili 2000 necha aka buniki? 2013. 13-yil bu. Bu 2 mi 1 mi pozitsiya aka? 2-chi pozitsiya bu. 2-chi pozitsiya mashin benzinda. Qancha yurgan bu? 88 000 yurgan, o'ziniki. Balon akkumulyatorlari yangi. Yangi ishlanmagan, salonlar yangi. Salonlar 13. Oxirgisida bu. Bu bundan keyin Gentra chiqqan. Mana bu 2-chi pozitsiya, rullari hammasi knopkalik. Sidenkalari mana bu kachtasi yaxshi buniki. Xo'p, magnetofon qismlari uje oxirgi Gentralarnikiga o'xshagan. Orqa qismini ko'rsak bo'ladimi aka? Pitnolari bormi aka biron joyga? Yo'q, hamma narsasi radnoy. Pitnosi ham yo'q ha bunda. Pitno ham yo'q, radnoy mana zapaskalari chiziqlari bilan turibdi, hali tushurmagan ekan. Xo'p, tushunarli. Narxidan gapirsangiz endi aka buni. 10200 ga beraman. Ye, ana naq pulga necha pulga berasiz aka? 10000 ga beraman. 10000. Tushmaysizmi bundan? Yo'q, yo'q, 10000 bo'lganmi? Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytaverasizmi? Tak, 90lik kod. 90lik. 80 280 22 88. 22 88 telefon qilasizlar. Lacetti so'raganlar uchun Lacetti'dan yana davom ettiramiz. 2012-yil 1.8 avion dvigatellik. 2-chi pozitsiyami bu aka? 1-chi pozitsiyami? Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan ekan. Qancha yurgan endi bu? 70000. 70000 yurgan. Kraskasi bormi? Pitno kraska joylari bor. Bo'ldi. Pitno kraska joylari bor mashinada. Olayotgan vaqtda bemalol ko'rib olasizlar. Mana bu ichki qismi ko'rinishi yaxshi sasiyanda zavodskoy 1-chi pozitsiyaniki mana shunaqa bo'ladi. Bo'ya aytdim-ku, 2-chi pozitsiyaniki chiqoli boshqacha bo'ladi. Bunda mana radnoy magnetofon, orqa qismlarini bir ochib ko'ramiz hozir. Ichki qismi radnoy turibdi, faqat pastiga polnik to'shalgan. Mashin bagaj sasiyanda chiroyli chaqilib qo'yilgan ekan. Mana bu yangi zapaskalar turibdi. Xo'p. Men yurgan. Aka, necha pul narxi buni? 8. Kelishladimi 8 dan? 8 dan o'tib berasizmi? Mashin benzinda 2012. 8 dan. Aka, almashgan joylar bormi buni detallari? Yo'q. Qaysi joyda pitnosi bor o'zi? Krilloda. Mana bu krilloda. Eshiklarda? Yo'q. Yo'q ha. Telefon raqamingizni aytasizmi? 93lik. 93lik. 355. 355. 63 61. 63 61. 7.5 ga berasizmi? Yo'q. Qo'shsa berasizmi? Bo'ldi, telefon qilishadi aka. Lacetti so'raganlar uchun mana bu sizlarga maxsus Lacetti avtomobili. 2000 nechinchi yil bu? 2012-yil ekan. 2-chi pozitsiyami, 1-mi aka buni? 2-chi pozitsiya bu. 2-chi pozitsiya, 1.8 avion dvigatellik, metan gazlarda. Yurgani qancha buni hozir? 60 58 ta. 58 ming yurgan. Kraskasi bormi? Kraskasi orqa buferda bor. E50da. Orqa krilloda kraskasi bor. Bu tomonlarda yo'q, ha? Radnoy hammasi. Xo'p, ichki qismidan qaraydigan bo'lsak, 2-chi pozitsiyalarniki mana bu joyi mana bunaqa rangda bo'ladi. Chuqurchalari mana bunaqa rangda bo'ladi. Chuqurchalari bu sifati ham farq qiladi 1-chi pozitsiyaga qaraganda. Rubrovkasi mana bu orqasi mana bunaqa bo'ladi. Oddiyroq, qulayroq bo'lgan rubrovka qo'yilgan 1-chi pozitsiyalarda sal boshqacha. Rul qismi mana yaxshi sasanda. Endi pastda polnik to'shalgan, mana bu metan gazlari.
oddiy polning to'shalgan chuqurlari radni turibdi. Xo'p, orqa metan turibdi mana 100 talik. I pastki qismi mana. Ko'rindimi bu metan qo'ygan bo'lsa? Aka narxi nech pul ekan? 9000. Kelishladimi 9000dan? Telefon qilsa kelishib berasiz. Kelishib beramiz. Telefon raqamingizni aytaverasiz bitta. 346 49 47. 346 49 47 93. 93. Bo'ldi telefon qilishadi aka, sog' bo'lasiz. So'raganlar uchun iltimos qilishganda akalarimiz oppoq rangdagi Lacetti avtomobili. 2012 yil. 3-chi pozitsiya. Oldi qismini o'ta ochsak bo'ladi motor qismini. Ochib yuborasiz. Xo'p, balonlari o'rtacha sostyaniyda. Bu koreyski variantmi? 1.6mi bu? Mana bu avtomobilning motor qismi, Delco akkumulyatorlari koreyski variantdan mashin ekan. Na hammasi ABS tormozlari bor-a bunda. Bundasi? ABS tormozlari bo'ladi-a bunda. Ha, haylo ABS tormozlari bor. Mashin benzinda yuribdi. Benzin mashina. Gaz qo'yilmagan. Yo'q, umuman. Qancha rasxodi buni aka? 7.5 ta. Char ichigacha 10 tagami? 8 ta, 9 ta. 8, 9 ta. Bosishga bog'liq-da. Bu faralari shunaqa qo'qqanmi bo'lganmi sal? Uzunligi. Qancha yurgan bu? Bu 186 000. 186 000 yurgan. Kraskasi bormi? Kraskasi yo'q. Pitnosi? Pitno kraskasi yo'q. 186 000 yurgan uzr aka. Ichki qismidan qaraydigan bo'lsak, sap sariq ekanda bu. Alonlari. Bu o'zi shunaqada, ha, radnoy. Bu u farasi ham shunga o'zi sal sariqcharoq, o'zi shunaqa ekanda bu fason shunaqa qilgan ekanda. Bu sideni podagrevlari bormi buni? Bor, ular bor. Spirallari bor. Spirallari, sideni podagrevlari bor ekan. Bunda orqa qismlardan ko'radigan bo'lsak, neobichni svet ekanda bu anu sariq salon chiqqan deb-ku anoda ham Nexia 3 dan. Unda ham daraj pastlari naqa emas edi. Mana bu orqa qismlariga ko'radigan bo'lsak, egasi yo'q. Opa, mana. Mana pastki qismlargacha radnoy turibdi, uning shunkalari o'ziniki. Aka narxidan gapirsangiz endi bu mashinchani. 8.5 deyapmiz. 8.5 deyapsiz. Kelishilgan narxdan. Kelishilgan oldi. Koreyski variant. Lacetti 2-chi pozitsiya avtomobil. Shuna chiroyli ekan. Bo'ldi, 8.5 dan o'tib berasiz. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? 97 lik. 397. 98.02. 98.02 telefon qilardan. Boshlasak, Gentra so'raganlar uchun Gentra avtomobili 2014 ikkinchi pozitsiya. 2014-yil ikkinchi pozitsiya mashin. Bu 5 avion dvigatellik, ikkinchi pozitsiya bo'ladi. ABS to benzinda yurganmi bu? Ha. Qancha yurgan bu aka? 100 000 bo'ldi. 100 000 yurgan. 9300. Petnochasi bor mana shu o'ngda tarafda. O'ng tomonda? Eshiklardami, eshikni pastidami? Ha, tushunarli. Ikkita detallar, pitnosi bor ekan mana bu orqa tomonda. Bu ikkinchi pozitsiya bo'lgani uchun ichlari baribir buni ko'rsataman. Ichlari mana bunaqa sifatdagi sidenkalar bilan, chiqollari mana bunaqa bo'ladi sidenkalarni, radnoy chiqoli. Magnitofon qismlari, ichki mana torpeda qismlari ana shunaqa sostyaniyda. Orqa qismini ochsak bo'ladi, ha? Orqasini ochib yuboramiz endi. Mashin benzinda ekan. Orqasida nechta gazi yo'q. Mana orqa ko'rinishlari mana o'ziniki turgan varianti. O'zini ko'rinishidan. Narxidan gapirsangiz aka buni. 9300. Kelishilgan narxda yana. Kelishilgan narx. 9300dan ham tushib beradi. Variantdan bor. Variantga ham kelishsa bo'ladi. Qal yetmaganiga qaraymiz. 2-3 oy. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi sasanda ekan. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi bitta? 97 lik. 913. 75-32. 75-32 telefon qilasizlar bemalol. Hozir oldidan yana bir ko'rsatib o'taman sizlarga Gentra'ni, mana Gentra'ni old ko'rinishidan mana. Gentra avtomobili so'raganlar uchun mana bu oppoq rangda 2015 dekabr. Pasport, texpasport bo'lsa 15-da. Bitta oldini ochib yuborasizmi kapotni aka? Ikkinchi pozitsiya bu. İkinci pozitsiya mashin. Xo'p. Qani ochib yuborasizmi?
İkinci fazlası, bu 5 avyon dvigatellik. Benzin de yürüyüptü mü bu? Benzin. Gaz koyulmagan mı bana? Yok, hala. Hop. Indigo Koreyski akumulatör turuptu mu? Akumulatör oturup o kadar için. Yangi koyuluruz mu? Yangi koyulurum ben. Asıl ben de. Kaç yürgen indi bu? 46.000. 46.000 yürgen? Kraskası var mı? Tozda kraska. Kraskalar tozdayken hoşunda. Hop, ikinci fazlası. Boya etkendik, lastetik okşakken, mamlaka sidinkalarda, mamlaka rullarda, iyi mamlaka magnetofon sistemi adaydı. Hop, yakışsa sende pasta, fakat polnik töçelgen, paski kısmı uzun iki turuptu. Soğuk mu yaptık bu ağabey? Minus bub gitti mi ne yapalım? Bana bu zapaskaları yakışsa sende balonları, 1-2 Mart'ta çüşken. Hop. Mana bu moshina orqa ko'rinishlari. Narxdan gapirsangiz, narxidan aka. 11800 deyapmiz. E ana, qimmat aytib bordingiz-ku ana. Narx moshinga qarab ta. Ha, moshinga qara, moshin yaxshisasan. Narxidan kelishib berasizmi endi? Kelishamiz. Ha? Nech pul 11000 atrofida kelishsa bo'ladimi? Yo, 11 ga kelishilmaydi. 11 dan o'chsa kelishasizmi? Qo'shsizmi? 11600 11.5 ga to'g'ri keladi. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytasiz, barcha telefon qilishadi. 94lik 183 40-14 mana jentri yoqqan bo'lsa, egasi bilan bemalol telefon qilib kelishsalar bo'ladi. Avtomobili so'raganlar uchun mana bu oldimizda 2000 nechinchi yil aka? 2016 yil jentri avtomobili. Bu tuning qilingan variantda ekan, mana aka. Tuning qilingan. Oldlari. Oldlari farq qismlari tuning qilingan. Bir 5 avion dvigatellik, ikkinchi fazlami bu? 3. 3mi bu, avtomatmi? Ülkor akumulatorlarda moşin benzinde yürüptü. Hangi yürgen indi bu? 78.000. 78.000 yürgen. Kraskalar var mı haka buna? Petnocası var. Petnosu? Kaysi joyda haka? Kapot üstüde. Kapot üstüde petnosu var. Opa, Captiva diskala koyulgen. İçip. İçim abi sidinkaları. Lastettim amnaka yozular koyulgen. Bana. Avtomat pozitsiyada moshin chiqdiki sostenda ekan, ichlari chiqolchalar kiygizilgan, yaxshi sostenda qaralgan. Xo'p, diskalari 17 diskalar qo'yilgan, diska balonlar. Diskalarda aybi yo'q. Orqa qismi ochiqmi? Ochiq ekan orqasi. Orqa qismi bunaqa qo'yilgan. Mana. Opa, zapaskalari yangidek turibdi hali. Balonlar yangi ekan, kadni kameralari. Sizin salonlari ichida. Hammas turibdi. Narxdan gapirsangiz endi aka buni. Stoplari o'zgartirilgan. 12.5 so'rayapmiz. 12.5 kelishlardi yana. Kelishlar. Telefon raqamingizni aytib berasizmi? Telefon raqamimiz 93lik 303lik 300309. 300309 ha? Dilmurod. Dilmurod aka, 12000 ga berasiz. Ya yo'q, 12 ga qiyinroq. Qiyinroqmi? Bo'l telefon qilishadi bo'lmasa aka. Mashinani o'zimniki, o'zim nomimdan. O'zingizniki ha, bir qo'l minganmi? Bir qo'l. Bo'ldi aka. Epica so'raganlar uchun maxsus Epica avtomobili metallik svet 2011 yil 204 avion dvigatellik 20 mana bu Atlanta akkumulyator turibdi. Bu o't olarmikan bunda ha? Xo'p, tashqi ko'rinishi mana shunday sostenida. Aka, ne qancha yurgan bu? Yurgani qancha ekan? 81000. 81000 kraskasi bormi? Kraska bitta arqa eshigi. Arqa eshigi nariga ham undanmi? Xo'p, tushunarli. Benzindami mashin? Metan 100%lik turibdi. Yaxshi. Orqa tomonlaridan ham so bo'ladi ona asosiyasini. Bitan 100%lik turibdi ekan. Ichki qismlari bu avtomat pozitsiyasi ha bu. Avtomat pozitsiyasi. Bir avtomat motor qilingan otida yaqinda. Motorlari yaxshimi sasanisi aka? Yaqinda motor qilingan. Mana tushunarli motor qilingan. Pioneer akkumulyator turibdi, magnetofon turibdi, chiqolari radnoy hammasi. Orqa qismi ham mana yaxshi sasanida. Xo'p, rasxodi qanaqa bo'lgan aka? Necha yuradi? 100%likmi balonimiz? 250-260 lira. 250-260 lira. 100%lik balon bula. Xo'p, narxidan gapirsangiz mashinani. 9000 so'rayapsiz. 9000 kelishilgan narxda. Telefon qilishsizmi? Telefon raqamingiz?
90 213 00 rahmat akam, sog' bo'ling. Orqasini ochib yuboring, bitta qarab qo'y. Ochiqmi? Xo'p. Orqasi ochiq ekan, mitanlarni bir ko'rsatay sizlarga. Nimada? Xo'p, mana bu mitan. 100 talik. Mana bu mashina pastki qismi, tag qismi. Zapaskalari idirilgan ekan, lekin zapaskasi. Bunda 2011-yil mashinada bu. Mana bu kameralar turibdi, zadni kameralari. Kimga yoqsa telefon qilaverasizlar, bemalol. Bundan davom ettirsak, yana sizlar uchun maxsus 2008-yil Epica avtomobili bu ham. 204 abyom dvigatellik, bunda metan ham turibdi bunda ham. Mana bu akkumulyatorlari, motor qismini ko'rib bo'ldik. Endi bunda nimani ko'rsatsak bo'ladi yana? Balon qismi mana. Balonlari o'rtachadan o'rtacha sostenda desam bo'ladi. Ichki qismiga qaraydigan bo'lsak, avtomat korobka, luks avtomat korobka, chiqol kiygizilgan. Metan gazlari bor. Xo'p, motor sostenasi qanday? Zakonni moy yemaydi. Qancha yurgan bu endi? 120 000. Motorlari qilinganmi, tayyormi? Qilingan, moy yemaydi. Xo'p, tushunarli. Motorlari yaxshi sostenada ekan. Xo'p, orqa ko'rinishdan va qarasa agar luklari bor mashina. Metan 100 talik turibdimi? Ha, 4-chi pakali. 4-chi pakali bu? Reduktorni ko'rdim-da. Stoplari mana bunaqa sostenada chiroyli. Xo'p, xarajatlar bormi aka, xadoy ichasidami? Xadoy zo'r. Yaxshi sostenasi. Bitta joylari bor. Bormi? Tushunarli. Narxidan gapirsangiz narxini. Narx 8 deyapman. Kelishilgan holda yana. Ha, bu ham kelishamiz. Telefon raqamingizni aytib berasizmi? 94 927 1033 telefon qilasizlar, mana bemalol, mana mashin kimga yoqqan bo'lsa kelishsa bo'ladi telefon raqamda. Shun qora rangdagi Malibu avtomobili 2013-yil mashin. 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiyami aka bu? Luklik variantimi yo luksiz ham bu? Iskalari da zavodsko hammasi. Qancha yurgan bu hozir? Bu 60 ta yurgan. 60 ming yurgan? Xo'p, pitnolari bormi biron joyiga? Pitnosi bormi? Hech qanaqa toz mashin. Radnoymi hamma joy aka? Hamma joy radnoy. Tushunarli. Mexanika pozitsiya 2-chi pozitsiya mashin. Shaharda yurgan mashinda. Xo'p, hali top toza. O'zi ichki qismidan benzinda yurgan ham mashin. Faqat benzinda. Gaz bo'lmagan. Gaz umuman qo'yilmagan mashinda. Malibu. 18. 18 ming so'rayapti. 2014. Aka, telefon raqamingizni aytib berasizmi aka? Telefon raqami 91lik. 91lik. 523. 523. 0555. 0555. Mana Malibu qo'ying aka, Malibu qo'ying deydilar mana. Olinglar bemalol. Qop-qora rangda Malibu avtomobili. Orqa qismlarini ham ochib ko'rsatishim mumkin. Mana hali radnoy turibdi mashincha. Mana zapaskalari tushmagan hali. Xo'p, mana. Nima bu? Ha, shu to'r qilingan. Captiva 3 to'r qilingan variantda 2014-yil. Xo'p, bu avtomat pozitsiyadami aka bu? Avtomatdan pozitsiyasi. Avtomatdan. Avtomat. Qancha yurgan bu? Bu 46 ta. 46 ming yurgan? Shahar mashina. 46 ming yurgan avtomat pozitsiyada ichki qismlari hammasi radnoy turibdi. Benzindami yo gaz qo'yganmi aka? Benzin aka jonim, gaz yo'q. Gaz yo'q-a? Benzinda mashina mana. To'r qilingan variantda polni orqalarigacha hammasi mana chotki qilib to'r qilingan mashina. Captiva so'raysizlar ko'pchilik, mana Captiva qo'ying akam deb, mana Captiva sizlarga tayyor qilingan variantda. Endi bular chiroyli tayyor qilib qo'yishadi mashinani. Mashin benzinda ekanligi o'zi. Endi narxidan gapirsangiz aka buni? 22 ming deyapmiz, kelishamiz. 22 ming so'rayapsiz, kelishi berasiz. Mashin toza. Mashin toza. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytib berasizmi? Shu 91lik 523 0555. 523 0555.